Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan tadbirkorlar hayoti haqida ma'lumot beruvchi va biznes treninglar tashkil etuvchi InTime ilm loyihasidamiz. Va biz albatta odatga ko'ra studiyamizga mehmon taklif qildik. Bugungi mehmonimiz Maya Adilova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Birinchi beradigan savolim shundan iboratki, bilasiz, ko'p intervyularda beriladigan savol: Maya Adilova kim? Maya Adilova mehribon ona, g'amxo'r farzand, ajoyib xonadonning yolg'iz kelini, rafiqa, oliy ma'lumotli, 20 yildan ortiq tarmoqli marketingda ish tajribaga ega. Hozirgi kunda Saidmurod Davlatovning biznes trenerlik kursi shogirdi, tarmoqli marketing bo'yicha biznes trener, izgulik ulashib yashashni yaxshi ko'radigan oddiygina ayol Maya Adilova. Wow. Zo'r ta'rif bo'ldi. Birinchi savolimiz: tarmoqli marketing bu qanday biznes? Tarmoqli marketing multilevel marketing so'zidan olingan ko'p darajali marketing hisoblanadi. Demak, har bir brand kompaniya o'z mahsulotini, brand mahsulotini mujizlar qiziqib uni xarid qilishini kutib o'tirmasdan mustaqil maslahatchilar orqali mujozga tezroq yetib borish yo'lini tashkil qilinadi va shu orqali tarmoqli marketing orqali aylanmalar tezroq va katta bo'ladi. Baribir haligi nima deydi, sarafanli radio deydi-yu, har xil bir ma'lumotlarga ko'ra ko'p eshitamiz, tarmoqli marketing halol biznes emas degan fikrlarni, gaplarni eshitib qolamiz. Bunga siz qanday qaraysiz? O'zim ham ish tajribamdan juda ko'p shunaqa fikrlar eshitaman. Ko'pincha bu fikrlar bilim yetishmovchiligidan yoki tarmoqli marketing bilan piramidani adashtirishlardan kelib chiqadi. Avvalambor bilishimiz kerak, nima sabab shu fikr paydo bo'ladi. Tarmoqli marketingda halol bo'lishi uchun o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. O'zimni ish tajribamdan kelib chiqib, ustozlarimdan olgan bilimlarimdan kelib chiqib, o'zim mulohazalarimni aytmoqchiman. Demak, tarmoqli marketing halol hisoblanishi uchun mahsuloti hamda xizmat turi ценный bo'lishi kerak, qadrli bo'lishi kerak. Tarmoqli marketing halol hisoblanishi uchun mahsulot taklif qiladiganda halol sertifikatga ega bo'lishi kerak. Hamda ananaviy biznesda tarmoqli marketingda farqi yo'q, qaysi biznesda olib borganda ham agar biznes halollikka, rostgo'ylikka qurilgan bo'lsa, u biznesda halol biznes desak bo'ladi. InTime taqdim etadi.